Hech fazo ko'chishni orzu qilganmisiz? Hozir omadingizni sinab ko'rishning ayni vaqti. Oldinlari fazogir sifatida harbiy sohadan chiqqan yosh yigitlar saralangan. Ammo 1991-yili G'arbiy Yevropa tarixida ilk ayol, britaniyalik Helen Sharman fazoga uchdi. Endi esa Yevropa fazo agentligi yana bir qadam oldinga tashlamoqda va kamida bir nafar nogironlik bor insonni fazogirlikka tanlamoqchi. Ammo bosh masala fazo kemasini nogironligi mavjud fazogirga moslashtirishdir. Endi oyog'ida biror nogironligi bor yoki bo'yi o'sishdan to'xtagan odamlar ham fazogir bo'lish uchun ariza topshira oladi. Ular aynan qanday nogironligi bor odamlarni izlashayotganini ancha aniq aytishmoqda. Biroq baribir bu to'g'ri yo'lda qo'yilgan katta qadam. Har qanday yosh fazogir bo'lish orzusini ro'yobga chiqarish uchun endi ishlashi mumkin. Fazo agentligi xuddi shu maqsadda hozir Xalqaro Paralimpiya qo'mitasi bilan birga ishlamoqda. Jismoniy jihatdan sal farq qilgan insonni bu sohaga yo'latmay, balki dunyodagi eng zo'r fazogirdan voz kechishgandir. Bugun odamlarga ana shu imkoniyat berilmoqda. Xullas, quvonching ichingga sig'maydigan onlar. Tanlangan har bir odam qattiq ruhiy va jismoniy tayyorgarlikdan o'tadi. Buni o'z boshidan o'tkazgan fazogir juda yaxshi tushunadi. Turli xil tayyorgarlikdan o'tasiz. Bu fazoni o'rganish yo'lida biz boshlayotgan yangi davr. Odamzodni oy yuzasiga qaytaradigan Artemis dasturi ustida ham ishlayapmiz. Bu yog'i Marsga uchishimizga ham ko'p qolmadi. Saralash jarayonida esa Marsga birinchi qadamni qo'yadigan ilk yevropaliklar tanlanishi ham mumkin. Kimki sayyoralar aro sayohat qilishni istayotgan bo'lsa, mana shu mart oyida ariza topshirishi mumkin.